Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar. Bugungi videomiz har birimizni, ayniqsa keksa yoshdagi yaqinlari borlarni jiddiy o'ylantiradigan va ko'pchilikni shokka soladigan juda muhim mavzu haqida bo'ladi. Hozirda ko'pchilik bu haqda hali to'liq xabardor emas, ammo bu ma'lumotni bilish nafaqat qonuniy majburiyat, balki keyinchalik yuzaga kelishi mumkin bo'lgan og'ir vaziyatlarning oldini olish uchun ham nihoyatda zarur. Yaqinlaringiz vafot etganda ularni oxirgi yo'lga kuzatish uchun kutilmagan to'siqlarga duch kelishingiz mumkin. Bu shok xabar sizga ta'sir qilmasdan qolmaydi. Chunki bu ma'lumot har bir oilaga, har bir fuqaroga tegishli. Shuning uchun iltimos videoni oxirigacha diqqat bilan tomosha qiling va hoziroq kanalimizga obuna bo'ling. Videoga esa like bosishni unutmang. Bu ma'lumotning kengroq auditoriyaga yetib borishga yordam beradi va ko'plab odamlarni qiyinchiliklardan qutqaradi. Keling, avval vaziyat qanday bo'lganligini tushunib olaylik. Ilgari yaqin kishingiz vafot etganda daf marosimini tashkil qilish nisbatan sudda jarayon edi. Marhumning o'limi haqidagi guvohnoma shaxsini tasdiqlovchi hujjat va mahalladan beriladigan tasdiqlovchi hujjat asosida daf ishlarini amalga oshirish mumkin edi. Ko'pincha fuqarolarning jasadini tanib olish va o'lim faktini tasdiqlash uchun mahalliy hokimiyat organlari yoki fuqarolik holati dalolatnomalarini qayd etish bo'limi FHDYO tomonidan beriladigan oddiy hujjatlar kifoya qilar edi. Pensiya jamg'armasi bilan bog'liq masalalar esa odatda dafndan so'ng hal qilinardi, ya'ni pensiya to'lovlarini to'xtatish yoki dafn marosimi uchun nafaqa olish kabi jarayonlar keyinroq amalga oshirilar edi. Asosiy e'tibor o'lim faktini tasdiqlash va marhumning shaxsini aniqlashga qaratilar edi. Hech kimda qo'shimcha hujjatlar haqida savol tug'ilmasdi, hatto eski pasport bilan ham muammolar yuzaga kelmas edi. Qisqasi, dafn jarayonlari asosan insoniy tushuncha va mahalliy an'analar asosida tez va osonlik bilan hal etilardi. Ammo hozir vaziyat butunlay o'zgardi. So'nggi paytlarda qabul qilingan qator qarorlar va yangi tartiblar joriy etilishi natijasida ayniqsa nafaqaxo'rlar, ya'ni pensiya oluvchi shaxslar vafot etganida dafn etish uchun avvalgidan ko'ra ko'proq va ba'zida kutilmagan hujjatlar talab qilinmoqda. Bu o'zgarishlarning asosiy sabablaridan biri davlat xarajatlarini optimallashtirish, pensiya tizimidagi firibgarlik holatlarining oldini olish va marhumning shaxsini aniq tasdiqlash orqali barcha davlat hisoblarini o'z vaqtida yopishni ta'minlashdir. Ya'ni endilikda marhumning pensiya olganligi yoki olmaganligi, uning shaxsiy raqamli identifikatsiya kartasi ID karta yoki biometrik pasportining dolzarbligi dafn jarayonlarida muhim rol o'ynamoqda. Eng ajablanarlisi shundaki, agar marhumning hujjatlari eskirgan, yo'qolgan bo'lsa yoki pensiya jamg'armasi tizimida aniq qayd etilmagan bo'lsa, dafn marosimini tashkillashtirish uchun zarur bo'lgan ruxsatnomani olishda jiddiy qiyinchiliklar paydo bo'ladi. Yaqinlarga pensiya jamg'armasi yoki boshqa tegishli idoralardan pensiya olganligi yoki olmaganligi to'g'risida ma'lumotnoma, shaxsiy raqamli identifikatsiya ma'lumotlari haqida tasdiqlovchi hujjat kabi maxsus qog'ozlarni yig'ishga to'g'ri keladi. Bu esa odatda og'ir qayg'uda bo'lgan oila a'zolari uchun qo'shimcha bosim va stress manbai bo'lib xizmat qiladi. Endi marhumning jasadini qabristonga qo'yishdan oldin mahalliy hokimiyat va pensiya jamg'armasi o'rtasida ma'lumot almashinuvi to'liq ta'minlanishi shart qilib qo'yildi. Bu yangi tartib ko'plab insonlar uchun, ayniqsa uzoq yillardan beri hujjatlarni yangilamagan keksa avlod vakillari uchun jiddiy muammolarni keltirib chiqarmoqda. Keling, bu yangi qoidalar kimlarga tegishli ekanligini va kimlar tashvishlanishi kerakligini batafsil ko'rib chiqaylik. Asosan, bu o'zgarishlar barcha keksa yoshdagi fuqarolarga, ya'ni pensiya oluvchi shaxslarga taalluqlidir. Biroq ayniqsa quyidagi toifadagi shaxslarning yaqinlari jiddiy e'tiborli bo'lishi lozim. Birinchi misol, tasavvur qiling, Toshkent shahrida batami yoshli Otabek bobo, uning biometrik pasporti bor. Lekin bu pasport 2012 yilda olingan va hali muddati tugamagan. Shuningdek, Otabek bobo har oyda o'z pensiyasini bank kartasiga muntazam ravishda olib turadi. Uning barcha shaxsiy ma'lumotlari pensiya jamg'armasi va boshqa davlat idoralari tizimida to'liq yangilangan va tasdiqlangan. Farzandlari uning barcha hujjatlarini bir papkada tartibli saqlaydi. Agar Otabek bobo vafot etsa, uning oila a'zolari o'lim haqidagi guvohnomani FHDYOdan olish uchun murakkabliklarga duch kelmaydi. Chunki uning shaxsi va pensiya maqomi tizimda aniq ko'rsatilgan. Ular shunchaki o'lim haqidagi tibbiy ma'lumotnoma va Otabek boboning pasportini taqdim etishadi.
FHDga xodimi barcha ma'lumotlarni tekshirib, marhumning pensiya oluvchi sifatida barcha ma'lumotlari tizimda borligini tasdiqlaydi. Dafn ruxsatnomasi odatiy tartibda beriladi va oila a'zolari biror bir qo'shimcha pensiya jamg'armasidan ma'lumotnoma yig'ishga majbur bo'lmaydi. Bu holatda dafn marosimini tashkil qilish jarayoni avvalgidek tez va silliq kechadi. Ya'ni hujjatlari to'liq tartibda bo'lgan va pensiya oluvchi sifatida barcha ma'lumotlar rasmiylashtirilgan fuqarolar uchun jiddiy muammolar yuzaga kelmasligi ehtimoli yuqori. Ikkinchi misol. Keling, Buxoro viloyatining qishloqlaridan birida yashaydigan 78 yoshli hovlida bu holatini ko'rib chiqaylik. Uning eski namunadagi pasporti bor, ya'ni biometrik pasportga o'tmagan. Pensiyasini har oyda pochta orqali naqd pulda oladi va ba'zida uning ma'lumotlari pensiya jamg'armasi tizimida to'liq yangilanmagan bo'lishi mumkin. Hovlida buning pasporti eski bo'lganligi sababli. U rasman hujjatlari dolzarb bo'lmagan shaxs hisoblanadi. Farzandlari har doim ham uning hujjatlarini nazorat qilib turmaydi deb faraz qilaylik. Agar hovlida bu vafot etsa, uning oila a'zolari FHDga murojaat qilganlarida xodimlar uning eski pasporti va pensiya jamg'armasi tizimidagi ma'lumotlari o'rtasida nomuvofiqlikni aniqlashlari mumkin. Ba'zida eski pasportdagi ma'lumotlar bilan pensiya jamg'armasi tizimidagi ma'lumotlar to'liq mos kelmasligi yoki eski pasport tufayli ba'zi tizimlar uni faol fuqaro deb tanimasligi mumkin. FHDga xodimi qo'lida buning yaqinlaridan pensiya jamg'armasidan pensiya olganligi va uning maqomi haqida tasdiqlovchi ma'lumotnoma talab qilishi mumkin. Bu ma'lumotnomani olish uchun esa yaqinlar pensiya jamg'armasiga murojaat qilishlari, ariza yozishlari va pensiya jamg'armasidan ma'lumotnomaning tayyor bo'lishini kutishlari kerak bo'ladi. Bu jarayon bir necha kunni, ba'zida bir haftagacha vaqtni olishi mumkin. Bu esa dafn marosimini tashkil qilishni kechiktiradi va yaqinlar uchun og'riqli kunlarda qo'shimcha yugur-yugurlarni keltirib chiqaradi. Bunday holatda oila a'zolari marhumning jasadini saqlash va dafnni kechiktirishga majbur bo'lishi mumkin. Masalan, pensiya jamg'armasidan ma'lumotnomani olish uchun 3 ish kuni talab qilinishi mumkin. Bu esa marosimni kamida 3 kunga kechiktiradi. Tasavvur qiling, azador oila marhumni dafn etishga shoshilayotgan paytda byurokratik to'siqlar tufayli 35 kun kutishga majbur bo'ladi. Bu nafaqat moliyaviy, balki ruhiy jihatdan ham juda og'ir vaziyatdir. 3-misol. Endi undan ham murakkabroq vaziyatni ko'rib chiqamiz. 7 yoshli Gulnoraya. Uning hujjatlari yo'qolgan, pasportining muddati tugagan va u hech qachon biometrik pasport olmagan. Pensiya olardi. Ammo so'nggi 5 yil davomida uning sog'lig'i yomonlashgani sababli uydan deyarli chiqa olmagan va hujjatlarini yangilash imkoni bo'lmagan. Bunday holatda agar Gulnora aya vafot etsa, uning yaqinlari uchun vaziyat juda og'ir bo'ladi. Birinchidan, o'lim haqidagi guvohnomani olishning o'zi ham qiyinlashadi. Chunki marhumning shaxsini tasdiqlovchi hujjat yo'q. Avvalo, pasportni tiklash yoki uning mavjudligini tasdiqlovchi hujjatni olish kerak bo'ladi. Bu esa sud orqali yoki ichki ishlar bo'limlari orqali amalga oshirilishi mumkin. Bu jarayon bir necha haftadan bir necha oygacha cho'zilishi mumkin. Ikkinchidan, pensiya jamg'armasidan ma'lumotnoma olish uchun ham birinchi navbatda marhumning shaxsini aniqlash kerak bo'ladi. Natijada oila a'zolari bir necha idoralar o'rtasida yugurib, uzoq vaqt davomida hujjat yig'ishga majbur bo'ladilar. Bunday vaziyatda dafnni tashkil qilish bir oygacha, hatto undan ham ko'proq muddatga cho'zilishi ehtimoli mavjud. Bu esa oila uchun juda katta moliyaviy va ruhiy yuk bo'ladi. Ba'zi hollarda guvohlarning ko'rsatmalari orqali ham shaxsni tasdiqlash mumkin. Ammo bu ham qo'shimcha byurokratik to'siqlarni keltirib chiqaradi. Bu kabi holatlarda dafn marosimi bilan bog'liq xarajatlar ham keskin oshib ketishi mumkin. Chunki jasadni saqlash uchun maxsus sharoitlar talab etiladi. Kimlar tashvishlanishi shart emas degan savolga kelsak, hozirgi kunda biometrik pasporti yoki ID kartasi mavjud bo'lgan. Pensiya to'lovlari bank kartasiga muntazam o'tkazib turiladigan va barcha ma'lumotlari davlat tizimlarida to'liq yangilangan fuqarolarning oila a'zolari ko'p ham tashvishlanmasliklari mumkin. Ularning hujjatlari rasmiylashtirilgan va ma'lumotlar bazasida mavjud bo'lgani sababli o'lim faktini qayd etish va dafn ruxsatini olish jarayoni ancha sodda bo'ladi. Bu holatda pensiya jamg'armasidan qo'shimcha ma'lumotnoma talab qilinishi ehtimoli kam. Ammo shunga qaramay, har bir oila keksa qarindoshlarining hujjatlarini muntazam tekshirib turish tavsiya etiladi. Endi esa bu qoidalarga nisbatan istisnolar.
qiyinchiliklar va kutilmagan nozik jihatlar haqida gaplashaylik. Birinchi navbatda istisnolar. Agar marhum pensiya oluvchi bo'lmasa, masalan, yosh vafot etgan bo'lsa yoki nogironlik nafaqasi olmagan bo'lsa, pensiya jamg'armasidan ma'lumotnoma talab qilinmasligi mumkin. Bu holatda dafn jarayoni ancha soddalashadi va asosan o'lim haqidagi guvohnoma va shaxsni tasdiqlovchi hujjat kifoya qiladi. Biroq bu yerda ham shaxsni tasdiqlovchi hujjatning dolzarb bo'lishi, ya'ni biometrik pasport yoki ID karta bo'lishi muhim shartdir. Agar yosh vafot etgan shaxsning ham pasporti eski namunadagi bo'lsa yoki yo'qolgan bo'lsa, yuqorida aytib o'tilgan muammolarga duch kelish ehtimoli mavjud. Shuningdek, agar marhum chet el fuqarosi bo'lsa va O'zbekistonda vafot etgan bo'lsa, unga mahalliy pensiya jamg'armasi qoidalari to'g'ridan-to'g'ri taalluqli bo'lmasligi mumkin. Bu holda uning o'z mamlakatidagi konsullik xizmatlari va O'zbekistonning tegishli tashqi ishlar idoralari bilan bog'lanish lozim bo'ladi. Biroq bu kabi murakkab vaziyatlar kamdan kam uchraydi va alohida tartibda ko'rib chiqiladi. Ikkinchi muhim jihat bu qiyinchiliklar va kutilmagan holatlar. Ulardan biri hujjatlardagi xatoliklar. Hatto biometrik pasport yoki ID kartasi bo'lsa ham ism, familiya, tug'ilgan sana kabi ma'lumotlarda kichik xatoliklar mavjud bo'lsa, bu ham dafn ruxsatnomasini olish jarayonida jiddiy muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Misol uchun, pasportda ism Azizbek deb yozilgan, ammo pensiya jamg'armasi tizimida Azizbek deb kiritilgan bo'lsa, bu ham tizimda nomuvofiqlik sifatida qayd etilishi mumkin. Bunday holatlarda avvalo xatoliklarni tuzatish talab qilinadi. Bu esa qo'shimcha vaqt va resurslarni talab qiladi. Shuningdek, ba'zan ba'zi keksa yoshdagi fuqarolar pensiya olishni boshlaganlaridan so'ng ularning shaxsiy ma'lumotlari pensiya jamg'armasi tizimiga noto'g'ri kiritilgan bo'lishi mumkin. Bu holat ham ularning yaqinlari uchun kutilmagan byurokratik to'siqlarni keltirib chiqaradi. Uchinchi nozik jihat bu pensiya jamg'armasi ma'lumotlar bazasining dolzarbligi. Ba'zida pensiya jamg'armasi tizimi yangilanishi sust bo'lishi mumkin, ayniqsa chekka hududlarda. Agar marhum yaqinda pensiya oluvchi bo'lgan bo'lsa yoki uzoq vaqt davomida bir hududdan boshqa hududga ko'chib o'tgan bo'lsa, uning ma'lumotlari pensiya jamg'armasi bazasida to'liq aks etmasligi mumkin. Bu holatda ham FDG xodimlari pensiya jamg'armasidan ma'lumotnomani talab qilishadi, hatto marhumning biometrik pasporti bo'lsa ham. Chunki FDGga asosiy maqsadi marhumning o'lim faktini qayd etish bilan birga uning pensiya oluvchi sifatidagi maqomini ham aniqlashdan iborat. Bu tizimlar o'rtasidagi o'zaro integratsiyaning to'liq emasligi tufayli yuzaga keladigan muammolar do'stlarga ham tanish bo'lishi mumkin. Ba'zida pensiya jamg'armasining o'zida ham hujjatlarni izlab topish yoki ma'lumotlarni tekshirish uchun vaqt kerak bo'lishi mumkin. To'rtinchi muhim qiyinchilik esa hujjatlarni to'g'ri joyda saqlash va ulardan xabardor bo'lish. Ko'p oilalarda keksa qarindoshlarning hujjatlari bir joyda tartibsiz saqlanadi yoki ba'zi ularning qayerdaligi umuman noma'lum bo'ladi. Vafot etgan shaxsning hujjatlarini izlab topish ayniqsa og'ir qayg'u va stress holatida. Oila a'zolari uchun juda katta qiyinchilik tug'diradi. Bu esa dafn marosimini tashkil etish jarayonini yanada uzaytirishga olib keladi. Misol uchun, ba'zi qishloq joylarda keksa yoshdagi odamlar o'z pasportlarini uyning biror bir burchagida eski sandiqda saqlashadi va uning joyini faqat ular bilishadi. Yaqinlari uchun esa bu hujjatni topish haqiqiy boshog'riq bo'ladi. Xullas, bu kabi nozik jihatlar va qiyinchiliklar marhumning yaqinlariga katta muammolar tug'dirishi, dafn marosimini tashkil qilishni kechiktirishi va qo'shimcha ruhiy va moddiy yukni yuklashi mumkin. Shuning uchun bu mavzuga jiddiy yondashish va oldindan tayyorgarlik ko'rish juda muhimdir. Xo'sh, endi eng muhim savolga javob beramiz. Bu vaziyatda siz nima qilishingiz kerak? Bu qiyinchiliklarga duch kelmaslik uchun amaliy maslahatlarimni beraman. Birinchi va eng muhim qadam: yaqinlaringizning shaxsni tasdiqlovchi hujjatlarini hoziroq tekshiring. Agar ularning pasportlari eski namunadagi bo'lsa, ya'ni biometrik pasport yoki ID karta bo'lmasa, ularni zudlik bilan yangilashga yordam bering. E'tibor bering, biometrik pasportning ham amal qilish muddati bor. Odatda u 10 yilga beriladi. Agar pasportning muddati tugashiga oz qolgan bo'lsa, uni ham yangilashga yordam bering. Bu shaxsni tasdiqlovchi hujjatlarning dolzarb bo'lishi, kelgusida paydo bo'lishi mumkin bo'lgan ko'plab muammolarning oldini oladi. Jarayon uchun pasport stoliga, hozirgi davlat xizmatlari markaziga murojaat qilish kerak bo'ladi. Buning uchun keksa kishi o'zi borishi yoki uning nomidan ishonchnoma asosida yaqinlari borishi mumkin. O'rtacha
yangi pasport olish uchun 10-11 ish kuni va takoz miqdorida davlat boji talab qilinadi. Ikkinchi qadam, yaqinlaringizning barcha muhim hujjatlarini, jumladan pasport, pensiya guvohnomasi, nikoh guvohnomasi agar mavjud bo'lsa, tug'ilganlik haqidagi guvohnoma va boshqa shaxsiy ma'lumotlarni tasdiqlovchi hujjatlarni bir papkada tartibli saqlang. Bu papkani oila a'zolaridan bir nechtasi biladigan va oson topa oladigan joyda saqlash muhimdir. Faqat bitta shaxs bilmasligi kerak, chunki u ham kutilmaganda yo'q bo'lib qolishi mumkin. Shuningdek, bu hujjatlarning nusxalarini ham elektron formatda telefoningizda yoki kompyuteringizda saqlab qo'yishni maslahat beraman. Bu favqulodda vaziyatlarda hujjatlarning asl nusxalari yo'qolganda juda foydali bo'ladi. Uchinchi qadam, pensiya oluvchi yaqinlaringizning pensiya jamg'armasi tizimidagi ma'lumotlari dolzarb ekanligiga ishonch hosil qiling. Agar ular bank kartasiga pensiya olishsa, kartadagi ma'lumotlar bilan pasport ma'lumotlari to'liq mos kelishiga e'tibor bering. Agar ular pensiyani naqd pulda olsalar, har yili kamida bir marta pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qilib, ularning ma'lumotlari pensiya jamg'armasi tizimida to'liq yangilanganligini tekshirishni tavsiya qilaman. Buning uchun sizga yaqin pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qilish, qabulxonaga kirib, mutaxassisga vaziyatni tushuntirish va mening pensiya ma'lumotlarimning dolzarbligini tasdiqlovchi ma'lumotnoma so'rash kifoya. Odatda bu ma'lumotnoma bir necha daqiqada berilishi kerak. 4-qadam. Favqulodda vaziyatlarda qaysi idoralarga murojaat qilish kerakligini bilib oling. Marhum vafot etgan taqdirda birinchi navbatda tibbiy muassasadan o'lim haqidagi tibbiy ma'lumotnomani olish kerak. So'ngra bu ma'lumotnoma bilan marhumning oxirgi yashagan joyi bo'yicha FHDGVO bo'limiga murojaat qilib, o'lim haqidagi guvohnomani olish lozim. FHDG sizdan marhumning pasporti va o'lim haqidagi tibbiy ma'lumotnomani so'raydi. Agar FHDG sizdan pensiya jamg'armasidan qo'shimcha ma'lumotnoma talab qilsa, zudlik bilan marhumning pensiya jamg'armasi joylashgan hududiy bo'limiga murojaat qilishingiz kerak bo'ladi. U yerda sizdan ariza yozishingizni so'rashadi. Arizada marhumning to'liq ism-sharifi, tug'ilgan sanasi, pasport ma'lumotlari va pensiya oluvchi sifatidagi maqomi haqida ma'lumotnoma berishni so'rashingiz kerak. Odatda bu ma'lumotnoma 3 ish kuni ichida beriladi. 5-qadam, mahalla qo'mitasi bilan doimiy aloqada bo'ling. Mahalla fuqarolar yig'inlari ham daf marosimini tashkil etishda muhim rol o'ynaydi. Ularga ham vafot etgan shaxs haqida ma'lumot berishingiz va ularning yordamlarini so'rashingiz mumkin. Mahalla qo'mitasidan ham dafn uchun tegishli tasdiqnomalarni olish zarur bo'lishi mumkin. Bu tasdiqnomalar dafn marosimining mahalliy qoidalariga rioya etilishini ta'minlaydi. Xulosa qilib aytganda, aziz tomoshabinlar, bu yangi tartiblar bizning shaxsiy ma'lumotlarga va byurokratik jarayonlarga bo'lgan yondashuvimizni o'zgartirishni talab qiladi. Qiyin va og'ir kunlarda o'rtacha qiyinchiliklarga duch kelmaslik uchun bugundan boshlab yaqinlaringizning hujjatlarini tartibga solishga kirishing. Unutmang, oldindan ko'rilgan choralar sizni va oilangizni katta stress va muammolardan himoya qiladi. Umid qilamanki, bugungi videomiz siz uchun foydali bo'ldi va ko'plab savollaringizga javob berdi. Bu mavzu bo'yicha o'z fikrlaringizni, tajribalaringizni yoki savollaringizni izohlarda yozib qoldiring. Sizning har bir izohingiz boshqa insonlar uchun ham qimmatli bo'lishi mumkin. Videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Zero biz siz uchun doimo eng dolzarb va foydali ma'lumotlarni taqdim etishga harakat qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha